Mana shu yer 64-lik oilam bilan erta yozdan mehnat qilamiz. Mana shu yerdan 30-35 sentnerdan paxta olamiz. Bu paxtani mehnati boshqa dehqonchilikka qaraganda mehnati ko'p. Shuning uchun hozirgi kunda buni bahosi zavodlarda chechilgan yo'q. Endi biz xohlardik mana shu hukumat tomonidan shu bahoni kichkina bir yuqori chiqarib bersa dehqonlarga dag'a yaxshi bo'lar degan o'ylaymiz. Xudo bo'lsa mana shu paxtalarni terib zavodga topshiramiz. Mana shuni orqasidan bolachaqa baqib to'ylar qilib kelin olib deganda shu hozirgi mehnatni mana shu demak buni mehnati chinini aytganda boshqa dehqonchilikdan ancha ayrimasi bor. Buni o'z vaqtida suvini qarash kerak, o'z vaqtida o'tin chopish kerak, kultivatsiyasi bor, agroximiya dorilarni berish kerak, o'z vaqtida qaramasa paxtalari o'z tushumini bermaydi. O'shandan suranib ketamiz hukumat tomonidan shu bahosini shuni yuqorilatib bersa yaxshi bo'lardi. O'tgan yili mana 45 so'm baho chiqqan, keyinchalik 46 so'm bo'ldi, 47 so'm bo'ldi. Bu yil dag'a bir 50 so'm tegaraginda bo'lsa. Bozorg'on rayoni bo'yicha 3350 gektar yerga biyil paxta donini haydaganmiz. Paxta biyilgi yilda tushumi kechirek o'sib yetilayotganidan hozirgi kunda paxta 50%ga aroq terilib olindi. Negizinen 5 paxta zavodga topshirilib, dehqonlar topshiradi. Paxtaning bahosi to'liq aniqlanganligiga bog'lanishdi. Avansa deb qo'yib, oldin ala paxta terimiga jinoy uchun terimchilarga berish uchun avansa aqcha berib paxta zavodlar oladi. Paxtaning bahosi to'liq Liverpul birjasidan aniqlangandan keyin dehqonlar bilan kelishib qilinadi. Shuning uchun hozir paxta zavodlarda negizinen 50-60-100 tonnaga chein paxta olinib qoldi. 5 paxta zavodda to'liq ishlayapti. Tushundirib olsangiz, tushundirib o'tgan yilga solishtirmani biroz yuqori bo'ldi. Hozir kunda 34 sentlerdan aylanadi. Bu yil etagida jalpi jiyinlik bo'lganda paxtani to'liq tushum bo'ligi qancha dun bo'lsalar, uni ma'lum aniq qilib aytaman. Hozirgi kunda 40 so'm tegaraginda o'ta shoshib ketganlarga qaytarib beradi. Bu keyingi nima bilan kelishib qolgan.